Lekin men sizdan baribir xafaman. Oo, yangilik. Nimaga? Mani dugonalarimga yigitlari tillalar berishadi, shoppinglar qildirishadi. Siz menga hattoki vaqtingizni ham qizg'onasiz. Men bilan mashina uchunmi yo uy uchun yursammi? Yo'q. Siz noto'g'ri tushunmang. Men sizni o'zingizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Lekin e'tibor bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Xo'p. Menga yana uzun ko'ylak yoqdi-da. Sengachi? Qaysi biri? Bo'yi uzun, haligi chiroyli toshli bor-di. Aha. O'sha shunaqa yoqdi. O'shanaqa olmoqchiman. Bir xil qilib olaylik, ke birga. Bir xil qilib ikkalamiz qizil rangidan, ha? Mayli, farqi yo'q. Bo'ldi. Voy, Sevinchan o'sha senda deymi? Voy. Ha, ish bo'yicha o'tirgan bo'lsalar kerak. Yo, lekin ish bo'yicha o'tirganlarga o'xshamayapti-da. Yana bilmadim. Mani yaxshilab eshit, Zinnur. Men yosh bola emasman. Sandan boshqa yana mingta ishlarim bor. Tushunarli-a? Keyin o'sha nimani, nima qilishi, qaysi vaqtda qilishi, buni ham hammasini o'zim juda yaxshi bilaman. Endi siz ham ozgina ko'nglimga qarasangiz yaxshi bo'larmidi? Nima? Yoqmayapmanmi? Shunaqa bo'lsa. Yo'q, siz unaqa tushunmang. Siz menga shunday yoqasiz. Xo'p. Bu hayotni o'zingga o'zing qilding. Shunaqa hayotni o'zing tanlagansan. Menga bunaqa narsalar yoqmaydi, bilasan. O'zing hech kim shu bilmaydigan qilib yursang, hammasi o'zingga yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Boshqacha men bu gaplarni eshitmay. Xo'pmi? Unga buni berar ekan, buni berar ekan, men buni qilish kerak ekan. Nima endi? U tomdan tashlasa, sen ham tashlashing kerakmi? Yoki men tashlashim kerakmi? Bo'ldi. Oyi? Ha, qizim. Kun bilan tinmasdan ishlaysiz. Charchab qolasiz. Faqat bizani o'ylaysiz. Hammasi uchun rahmat sizga, oyijon. Qizim, biz dadang bilan ikkalamiz sizlarni baxtiyor bo'lishingiz uchun harakatdamiz. Oyi, dadam bizni qanchalik yaxshi ko'radilar? Sizlar sevishib turmush qurganmisizlar? Qizim, nimaga bunaqa savollar beryapsan? Dadang bizni hammamizni yaxshi ko'radilar. Agar dadang bizni yaxshi ko'rmaganlarida, ertalabdan kechgacha faqat bizni deb ishlab yurgan bo'larmidilar? Oyi. Ho? Men ham siz bilan dadamni yaxshi ko'raman. Sizlarni, ajrashishlaringizni umuman xohlamayman. Qizim, biz ajrashmaymiz. Hali sizlarni to'yingizni qilamiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bunaqa fikrlarni miyangizdan chiqarib tashlagin. Xo'p, oyijon. Men shundoq do'konga chiqib kelay, tez kelaman. Kech qolib ketmagin, xo'p? Men xavotirlanaman.
Ha, bo'pti. Kelganingda men yo'q bo'lsam, bu uynikida bo'laman. Dadangga ovqat tayyorlab turgin. Ha, boyjon. Bo'pti. Xo'p. Endi nima bo'lyapti? Nega endi o'zingdan o'zing xafa bo'lyapsan? O'zi anchadan beri siz bilan shu masalada gaplashmoqchi edim. Sizga jiddiy gapim bor. Endi hozir ishdan kelganda shu gaping yetmay turibdi. Mayli. Kun bo'yi majlisda yurib, uyga kelib dam olaman degan paytimda, mayli, gapira qol. Mayli, eta qol. Nima bo'ldi? Majlisni shunda restoranda bitta qiz bilan qildingizmi? San. Gapingni o'ylab gapirgin. Agar xo'p mayli, shunaqa bo'lgan bo'lsa bo'la qolsin. Nima qilarding? Man kun bo'yi ishda yurganimda sen o'zingga qarasang bo'lmasmidi? O'tirib olib, bunisi unda, bunisi bunda bo'ldi degandan ko'ra. Yo'g'ni kidi keladimi ustingdan? Men sizdan buni umuman kutmovdim. Mayli. Nima qilsiz, o'zingiz bilasiz. Shuncha yildan beri ko'zimni yumib kelyapman. Lekin sizdan iltimos. Bolalaringiz buni bilmasin. Bularga buni sezdirish shart emas. Keyin ertaga bolalaringiz sizni yomon ko'rib qolishsa, yaxshi emas-da. Men shuni o'ylayman. Men tushunmadim seni. Men shunchalik seni ko'zingda ahmoqmanmi? Bolalarimni oldida qizlar bilan yuramanmi men? Yo ko'rsatib yuramanmi hammasini? Qovotgan narsalarimni. Endi ko'rishmasa gapirmaydi-ku. Ey, men senga necha marta aytganman? Men biznesmenman. Ko'chani odamman. Har xil odamlar bilan ish qilish kerak bo'ladi. Endi u qiz ekan, yo men siz bilan gaplashmayman. Qiz bola ekansiz, shunaqa ekansiz. Qo'ying, keting. Demayman o'man. Endi 5 minut, 10 minut ko'chada oldi-berdi qilgan bo'lishimiz mumkin. Xo'p. Nima bu? Nima degani bu? Mana bir xil paytda yordamchisini yuborishadi. Katta-katta odamlar, ayollar bo'lib qoladi ular. O'sha yordamchilar. Bor, yo'qol. Demayman-u men ularni hammasiga. Keyin bilasan, hamma taniydi meni shaharda. Sen faqat uyda o'tirasan. To'rtta devorni ko'rib, o'sha televizorini ko'rib, boshqa narsani bilmaysan. Mana bir kun men bilan chiqqan ko'chaga ko'rasan. Sen undan ko'ra bolalaringga tushuntirib, qizim, sana dadang ishlaydi, sizlar uchun ishlaydi deyish kerak. Nima uchun qovatgan bo'lsa, sizlar uchun qovatdi. Uff, ularku yosh bola. Yigirma yil yashagan bo'lsa, hech aqling yetmaydi sana. Dadasi, iltimos,
Qizimiz yig'lagani uchungina gapiryapman. Bo'ldi. Boshimni ortmagin. Ertaga gaplashamiz. Isib ketyapman. Bor, u bu narsa tayyorlab ber menga. Bo'l. Qatti yuribsan, yarim soatdan beri kutaman seni. Voy, tinchlikmi, nima bo'ldi? Xullas, menga срочный pul kerak. Nimadir qilgin, topolmayman ertalabdan beri. Qo'lingizgacha shuncha katta pulni kelib ketyapti, hayronman, qatti ishlatyapsiz shuncha pulni. Zinur, qil anonga, qattan bo'lsa ham topgin, iltimos senda. Hoz boru, menga juda ham yomon bo'ladi, topmasam. Men undan pul olish uchunchi bilasiz, uni shartlariga ko'nishim kerak. Nima men unga xotin bo'lib o'tirishimga indamay chidab o'tirasizmi? O, menga qara, oxirgi safar qanaqa chizib bording, yana bir marta chizib borsang hech narsa qilmaydi. U budigin, avragin, ertaga ko'rishaylik, u hozir oyimmi, mazalari yo'q, hozir ko'nglimga sig'maydi. Ertaga ko'rishamiz desang yo'q demaydi u. Bo'pti, o'zingizni bosing, biror nima o'ylab toparman, telefon qilaman. Ertaga degan, indinga degan, bu narsa degan, anaqa degan, oyimmi, mazalari yo'q, ko'nglimga sig'maydi. Keyinroq ko'rishamiz degan bo'ldi. Bo'ldi, oxirgi safar qaytib bunichi. Qaytib keyin seni bezovta qilmayman. Xo'p. Meni yaxshi ko'rasan bo'lsa. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rmasam shu yerda o'tirarmidim oldingizda? To'ydan oldin mana shu men bularni hammasini yopishimiz kerak. Hozir qilgin, hozir shunda borib, onamga qaramasam juda menga yomon bo'ladi. Zinur, iltimos. Seni yaxshi ko'raman, iltimos. Shuni qilib ber. Xo'p. Bo'ldi. Xo'p. Men unda ketdim. Uf, boringa. Nega ko'tarmaydi bu ham? Nima qilaman endi, bu ham telefon ko'tarmayapti. Nahotki oyim bilan dadam ajrashib ketishsa, endi bizning oila parchalanib ketadi. Bu aniq. Qaniydi. Hammasi ortga qaytib qolsa edi. Hammasini to'g'rilash uchun o'zim harakat qilgan bo'lar edim. Oilamizni saqlab qolardim. Sevinch, o'zingga o'zing nimalar deyapsan? Unaqa narsalar faqat ertaklarda bo'ladi-ku. Uf. Nima qilsam bo'ladi? Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jonim, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, men seni kutayotgandim, bezovta qilmading. Sizdan bitta iltimosim bor edi. Oxirgi marta so'rashim. Oy jonimlarning mazalari yo'q, bilasiz. Ha. Juddayam og'ir ahvollari. Balnisadala. Iltimos, nimadir qiling, nimadir qilmasangiz bo'lmaydi. Boshqa hech kimim yo'q, sizdan boshqa pul so'raydigan. Qancha? Oxirgi marta so'rashim, jonim, yo'dimi? Yo'q, nech pul? 10000 dollar yetadi. 10000 dollar? Iltimos, jonim. Faqat yo'dimi? Siz meni yaxshi ko'rasiz, yo'dimaysiz, bilaman. Berasizmi? Berib turasizmi, Rashid aka? Bir soatdan keyin qilgin. Xo'p, rahmat. Ko'rishguncha. Siz yaxshi ko'raman. Xo'p. Seyf kaltini bergin menga. Tinchlikmi, nimaga? Senga nima? Tinchlikmi, tinchlik emasmi? Seyf kaltini bergin menga. Men senga hisob
berishga majbur emasman. Bor olib chiqib ber menga. Shoshmayman. Shu ishni xato qilyapsiz-da. Odamlar sizdan faqat pulingizdan foydalanyapti. Siz buni sezmayapsiz ham. Halol topgan pulingizni haromga ishlatmang, iltimos. Bolalaringiz katta bo'lyapti. Yaxshi emas-da bolalarni yonida. Va qanaqa miyasi yo ayolsana o'zi, ha? O, meni hamkorlarim bor, bizneslarim bor. Menga pul kerak. Ber tezroq menga. Sen meni hech qachon tushunmagansan. Shuning uchun yoshligingda o'qishing kerak edi. Menga mashaqa jinnichi savollar bermasding. Asabim ketay. Siz qilayotgan ishlaringizni tushunish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. O'z ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Mangachi, bu gaplaringni-chi? Hech keragi yo'q. Tushunmasanmi? Bu xulosalaring. Unga, bunga, buningni siqishing bashi kerak emas. Xohlasam, hamma pulni olaman deb ko'chaga chosh tashlayman. Tushundingmi? O'zingga kerakli pulni ishlatib, jimgina yurgin. Davay, bo'l tezroq. Qatta. O'sha joydami? Mashtami? Mana. Boshqa. Bunaqa bunningni suqmagin. Tushundingmi? Aralashma mening ishlarimga. Mana senga aytgan puling. Mashina olib turgan. Uyi ham keyin gaplashib beraman. Kelishilgan ish qilsang bo'ldi. Avval men aytgan istaklar amalga oshsin. Qolganini yana bitta-bitta o'ylab ko'rarman. Hech qanaqa o'ylab ko'rish yo'q. Hech qanaqa o'ylab ko'rish yo'q. Manam aytganingni qildim. Sen ham mana aytganimni qilasan. Gap ko'p aytirmaginsan. Menga yoqmaydi bunaqa narsalar. Mayli. Bu gaplaringizni ham o'ylab ko'rarman. Faqat hozir sal shoshvotdim. Oyim kutyaptilar. Bormasam bo'lmaydi. 2-3 kunda shu onamlarning ishlarini hal qilib olay. Lekin uyi ham tezlashtirib bersangiz zo'r bo'lardi-da. Nima deysiz? Ko'ramiz, bo'pti. Jab. Bilasan-da nima qilish. Boringizga shukr, rahmat. Yaxshimisan? Ishlar bilan. Opang, uydagilar. Voy. O'rtoq, men o'zim senga qovuraman. Xudoyim. Bechora qizimning gaplari rost ekan. Nahotki shu ko'rayotganlarim rost bo'lsa. Xudoyim. Bu nimasi bo'ldi? Qaysi gunohim uchun erimning xiyonatini ko'ryapman? Qayerda xato qildim? Aybim nima? Bu hazillashyapti bu. Bu men bilan hazillashyapti, po'moymi, ha? Men senga hozir ko'rsatib qo'yaman. Ko'tar. Ko'rasan hali. Yaxshilikni bilmas ekansan. Shuncha pulni bittada olish, lekin hammaga emas. Gap yo'q lekin, senga qoyil qoldim. Sandan vashay zo'r kisavor chiqar ekan. Siz hali meni bilmabsiz. Faqat bitta sizni aldamayman xolos. Qolganlarni aldash menga hech narsa emas. Baribir o'zingga katta baho bermagin, tushundingmi? Baribir ehtiyot bo'lish kerak.
Endi pulni oldik. Qaytgandir borib, Dubaygami, sayohat qilamizmi? Qaytga borgisi keldi. Yomonsilay-ku, ha? Assalomu alaykum. Yo, o'tir, o'tir. O'tiringlar. Nima bo'sh o'tiribsizlar? Hech narsalarni zakaz qilmayapsizlar. Zinnur, bularni tanimadim. Haligi. Bular Rashid aka boshlig'im. Bular akam bo'ladilar. Aziz aka. Akamlar. Juda yaxshi. Shu oyimlarga dori masalasida gaplashib o'tirgandik, dori olishimiz kerak. Shunga Mana ham telefon qilgandim, hol ahvol so'rab. Ha, shoshganimdan xayolim joyda emas-da, dorilarni tezroq yetkazib borishimiz kerak. Shuni maslahatlashib o'tirgandik, Rashid aka. Tushunarli. Men hozir kelaman. Alo. Ha, ketyapman. Bu nima qilganingiz? Akamlarni oldida o'zingizdan o'zingiz kelib o'tirib oldingiz? Nima deb tushuntiraman endi boshlig'ligingizni? Uning uchun bittada telefonni ko'tarish kerak edi. Necha marta telefon qildim men senga? Necha marta telefon qildim? Ko'tarmaysan telefonni? Xayolim joyda emasdi. Dorilarni tezroq yetkazinglar dedim. Qimmat ekan dorilar. Yo, birinchidan pul olayotganda esing joyda edi-ku. Pul olib yo'qolding. Yo'q, unaqa emas. Nimaga pul olib yo'qolib qolaman? Akamlar bilan maslahatlashishim kerak edi. O'zimdan o'zim katta pul. Nima dori olish kerak? Noto'g'ri dorilarni olib qo'ymay. Menga qara. Men senga necha marta aytganman? Men yosh bola emasman. Buni anu ko'chadagi bolalarga qilasan bu gapingni. Aldagani ko'zingdan bilinib turibdi-yu. Eshit mana. Agar men o'ylayotgan bu narsa bo'lsa, o'zingdan ko'r. Qo'limdan sog' chiqmaysan. Tushundingmi? Rashid aka, unaqa emas, ko'rdingiz-ku? Nima qilaman sizni aldab? Ularni ham oldilarda. Akamliklarini aytdim-ku, ko'rdingiz-ku? Siz o'ylagan narsa emas, noto'g'ri tushunmayin. Faqatgina shu dori masalasida gaplashib o'tiribmiz. Shunga dori masalasini kafeda gaplashadimi? Yo'q, yo'lda ketayotgandik, issiqligiga salqin joyda o'tirib gaplashaylik degandi-de. Xullas. Tushundingmi hammasini? Bo'pti. Rashid aka. Jinursan. Birdaniga qattan paydo bo'lib qoldi. Qattan bilaman, qattan paydo bo'lib qoldi. Uf, sal qolsa boshim baloda qolardi. Kimdir yetkazotimikan, ha? Qattan bilaman. Kim biladi yana biz haqqimizda? Lekinchi, mana aldomaysan, men hali tagiga yetaman deb shama qildi. Nimaga yetadi? Yetadigan nima bor o'zi? Bo'ldi. Vahima qilmagin, tasodifan bo'lib qoldi. Bo'ldi, bu yog'iga akam deb yurur, bo'ldi. Ko'chada ko'rib qolsa ham qo'rqmaysan. Faqat sevgan akam deb yuraymi? Hazil qilmasang-chi. Bo'ldi endi. Qizim. Men hech bu aqlim yetmayapti. Nima qilsam bo'larkin, ha? 30 yildan beri ko'chada biznes qilib yurgan odam bo'lsam. Qattan chiqadi bunaqa gaplar, xudo biladi. Oyini miyasi aynib qovottimi?
بیزنس بگندن که این ایال ما یا ارکه ما اشلیسنده نمه فرق بارسنگه سلیم آینی گپگه قلاخ سالب خوشلی پیتیت گلرینه قره من نمه قسم قطره نمه تابسم هممسه سلوچون قزم سننن کت بر التماسم بار منگی یاردن بیریله نمه قسم سلوچون قلمه بر خلپ ایت تقیین الب قلم من شلرنه نمکی رگی بارده بالرم بارو بر برم سله منگه افضل سله اون تو اغلدن اسینن چکمستن شو قزم مننن خفه بومگین خوب ما سن اخشلر این اوکه نمکی ری بوسه ایتکین من سنگه بجانو دلخمسن قبیرم من سن خدا خالصه اخشلگه کرب یا توگتگن این ننکین ماشینه لابری سنگه کورتی را بری آرزو خواستلر اینه که بری یو بیزنس آچه من اده او بونر سقل من دسیم بیزنس آچه بری سنگه الده من یبسیزه دده؟ یوک من الده میمه سنه لیکن آیم کوب یغلد لرده شنوی لب کوب سقل قوام من قزم بلسن ما سن یاشسن کتلن ایشگه ارلشب هیچ کرگی که این همه نرسه جایگه چکندن که این بلوالسن دادا جان من سیزگی شانو من فقط آیه مخفق ما سیز بولده قزم آینگه ایتکن یو جایدن خرخل نرسلن اویله بیرورمسن من جده هم عصبلنه بیرد من یه نمه دستم یه نقای ترشکی طوری که وقت همه سسله اوچون بلسن سنه جده هم یشکره من قزم خواب بولد دادا جان نمه ای مندن خاچی بیردستن سن؟ وای رشدی که اسلام علیکم من سیدن قوچ میم من؟ نمه گی من سنگی تلیفون قسم کتر میسن؟ جواب بر میسن؟ یوک تلیفونم یوک ارخان نم کزاتی بیروب سیز میسیز؟ بلس که اونم لنه مزالاری یوک مامالاری بلن شنده باشم آرب گیدد بونستی که پولم قام اگنده تلیفونم میم ساتواردم نیه؟ اما منگی براغ زید سیم بولردی یو افیسم بلسن قد تلیگنه سیز باشی زار چش خاله میمن سیزدنم پول سرور میمن که خر دایم این ده منه سنه خاضر کرمگنده نمه بولرده یو اوزم آل دیز گوتماخ چیدم ارده ایندن تلیفون آلب تلیفون کلیب سیزگه قطعا آلا سن تلیفون اینه پلیم بومسه ایتو سنو تلیفونم مسات واردم دو بلمدم من یه قره اونه قسقل بیرمگن منه آلرسن بیده تلیفون رحمت کت دکن قجان گرشم از بومسم من بگون تلیفون آلب اونملردن خبر آلی که این خبر لشف گرش والا مزا بولده ما بابده اویز اختیاط قلین اوه سال قول دیه خدا گشکر کور قومه دیه اوف بازه که قد قول ده قد دن واسه یه نشون چه پوله خدا بیره من دسه هیچ نرسه ما سکن یعنی کم ندر شروع یورگن بومه گن ده من ایو قره گنده وزنگه قره نمه گپ تینچ نیمه تینچه نمه بولده تینچ
hozir chiqayotganimda anov cholingni ko'rdim. Nima qilib yuribdi san atrofingda? Voy sizni debchi, o'sha chol boshimga balo bo'ldi. Qattan bilaman, orqamdan kuzatib yuribdimi, nima qilib yuribdi? Yaxshi, o'sha vaqt kelib qolmadingiz. Bo'lmasam. Qaragin, men bilmay yana ko'rish yurgan bo'lmagan. Voy, cholingizda siz. Rashkam qilib qo'yasiz, a? Pratikan sochlaringizdan siz. Olanib ketdi. Reja bilan ish qilyapmiz-ku. Bo'ldi, ishlarim bitiraylik, ketdik. Yuring. Yo'q, ey qo'y. Ichmayman, doring. Hammasi jonimga tegib ketdi. Oyi, bo'ldi, yig'lavermang. To'ydim bu hayotdan, charchadim. Undan ko'ra o'lib ketsam yaxshi edi. Seni kelovim bo'lmaganda, o'zimni bir nima qilib qo'yardim. Oye, iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Biz yoningizdamiz. Ojon, suv ichib oling, mana. Bizaga hali keraksiz, oyi. Oyi, dori ichmasangiz o'zingizdan ketib qolasiz-da. Yo'q. 7-ta 8-ta dori ichib tashadim, qizim. Foydasi bo'lmayapti-ku. Yaxshiyam sizlar borsizlar, qizlarim. Oyi, yoki shifoxonada yotasizmi? 3-4 kun yotsangiz o'tib ketardi. Azgina chalg'irdingiz. Yo'q, yo'q. Sizlarni qanaqa qilib tashab ketaman? Biz o'zimiz o'zimiz eplaymiz, oyi. Yo'q. Sizlar yonimda bo'lsanglar bo'ldi. Boringlarga shukr. Oyi, dadamdan xafa bo'lmang. Balki aldab aytgandirlar. Biror bir muammo bordir. Menga o'zlari aytdilar. Menga o'g'il kerak dedilar. Nima qildingsan? Endi o'g'lingiz yo'q bo'lgani siz aybingiz emas-ku, oyijon. Endi buni ham hamma ham to'g'ri tushunmaydi-da. Oyijon, o'zingizni qo'lga oling, hammasi o'tib ketadi. Dadam bu yerda bunaqa qilsalar, siz bunaqa qilsangiz, biz kim bilan yashaymiz? Sizga bu narsa bo'lib qolsa, biz nima qilamiz? Hech bo'lmasa bizani o'ylang, oyi. Adam o'ylamasangiz ham, biz bormiz-ku. O'zi sizlar uchun yashab yuribman-ku, qizlarim. Qizaloqlarim. Ke. Qizaloqlarim. Shu ishni xato qilyapsiz-da. Odamlar sizdan faqat pulingizdan foydalanyapti. Siz buni sezmayapsiz ham. Halol topgan pulingizni haromga ishlatmang, iltimos. Bolalaringiz katta bo'lyapti. Yaxshimas-da bolalarni yonida. Va qanaqa miyasi yo ayolsana o'zi, ha? O, meni hamkorlarim bor, bizneslarim bor. Menga pul kerak. Ber tezroq menga. Sen meni hech qachon tushunmagansan. Shuning uchun yoshligingda o'qishing kerak edi. Menga mashaqa jinnichi savollar bermasding. Asabim ketdi. Siz qilayotgan ishlaringizni tushunish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. O'z ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Mangachi, bu gaplaringni-chi? Hech keragi yo'q. Tushunmasanmi? Bu xulosalaring, unga, bunga, buningni siqishing, bashi kerak emas. Xohlasam,
همه پلو آلمنده کوچیک چشتشیمه چندیمه اوزینگی کریلی پلو شلطه جمگی نیورگی دوی بول تیز را قطه اوشه جایده مه؟ مشته مه؟ منه باشقه بونکه بون نینه سخمگه چندیمه ارلشمه منشترمگه سینه کلو این بومه گنده اوزمه برنم اقب قویاردم آیه التماس اوزیز خورگی آلی بزیان نیزده بز آجان سو چی بالی؟ من بزگی خالی که ریسز آیه آیه دار ایچ مسیز اوزیزن که تپ قلسده یوک یه تو سکسته دار ایچ بتشدم قزم فایدسی بوم یبتکو یخشی همسلر بارسلر قزلرم آیه یکی شفاخانه دیوت هستیز ما اوش دورکن یاد سیز اوتیب که درده از گینه چلگر دیز یخ یخ سلانه قناه قبط شب که ده من بز اوزمز اوزمز اپلیمز آیه یخ سلانه یانم ده بوسیله بولد مجلس نشونده ریستارانده بیت قز بلن قلدیز ما؟ سان گپین ویلب گپرگین اگر خوب مایلن شنقه بگم باسه بولا قاسم نمک لردین من کن بایه اشتی یرگنم ده سن اوزینگی خرسیم با مسمه ده اتروالب بونسی اوندا بونسی بوندا بولده دیگنن کاره یعنی که دیگله دمی استینه Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz Zinnuramisiz? Ha, Zinnuraman. Qayerdan tanisiz meni? Yoningizga o'tirsam maylimi? Mayli, mayli, o'tiring. Sizga gapim bor edi. Xo'sh, nima gap ekan? Bilasizmi? Men Rashtakani ayollar bo'laman. Ayollar siz? Nima qilsam erimni tinch qo'yasiz? Tinch qo'yasiz? Men sizni umuman tushunmadim. Men sizni eringizni umuman bezovta qilmayman. Aksincha eringizni o'zim menga tinmay telefon qiladilar. O'g'il farzand tug'ib ber, birga yashaymiz, baxtli bo'lamiz deydilar. Menimcha siz o'g'il farzand tug'ib bersiz منیم تینچ قویار دلی زینورا بلسما فرزندنا الله بیرده من سیزو خرمات قلب گبردم خرماتم گه ارزیدگی اشقلیم ای من گه قرین سیزو خرماتیز چه من گه عموماً اخمیت گه گماز بوندن کین ایریزه Uyda bog'lab boqing qo'lingizdan kelsa. Men ham qutulgan bo'lardim. Nima bo'lganda ham men sizga aytib qo'ydim. Bo'ldimi? Gapingiz tugadimi? Meni bekorchi vaqtim yo'q. Bu ishlarning oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Birovning oilasini buzish yaxshi emas.
Man bir onun oilasini buzibman mı? Aytdim-ku sizga, qo'lingizdan kelsa eringiz uyda bog'lab boqing. Men ham qutulardim. Menga kun berayotganlari yo'q. Orqamdan ketimdan qatga borsam keladilar. Telefon qiladilar. Eringiz eplab oling, xo'pmi? Balki birovni tinchligini buzayotgan siz eringiz bo'lsa kerak. Yaxshilab surishtirib ko'ringchi. Shaharda mendan boshqa bir 30 ta 40 ta qizni boshini qotirib yurgandirlar. Bo'pti. Gapingiz tugadimi? Men borishim kerak. Birovga boshqa tuhmat qilmayman, tuhmat ko'tara olmayman. Sog' bo'lasiz. Zinnura. Oilamizga nima bo'lyapti? Ey Xudoyim. Shuncha yil yelkama-yelka turib yordam bergan turmush o'rtog'im. Endi farzandlarimiz aqli hamma narsaga yetgan vaqtda yo'ldan chalkashishlari, qizlarga o'ralashib qolishlari, kamiga ularni mendan ustun qo'yishlari. Bularning hammasi men uchun sinovmi? Qizlarim uchun hammasiga chidashim kerak. Ularga kuchli ko'rinishim kerak. Yoki hammasini tugatib qizlarimni olib ketsammikan? Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Shuncha yil kurashib, endi taslim bo'lamanmi? Yo'q. Hammasiga chidashim kerak. Hammasiga sabr qilaman. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Farzandlarim uchun chidayman. Ey Allohim, turmush o'rtog'imga insof ber. Ularga to'g'ri yo'lni ko'rsat. Iye, assalomu alaykum. Hayotingizdan chiqib ketgan insonlarni nimaga eslab qoldingiz? Ha, men umuman kelmayman degandingiz-ku? O'zingizni bizsiz baxtliman deb his qilsangiz, bor baxtli bo'lib yashavering. Siz xursand bo'lsangiz, bo'ldi-da bizga. Ozoda. Sen meni tushunishing kerak. Meni quvonchim. Bu meni oilam. Ya'ni sizlar ekansizlar. Uyimdagi atir gullarni qadriga yetmasdan ko'chadagi chiroyli gullar deb soxta gullarga mahliyo bo'lib qolgan ekanman. Mani kechiringlar onasi. Endi va'da beraman. Ko'zingizdan yosh chiqmaydi boshqa. Hafa bo'lma.